بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثامن والعشرون. 28 درس. عرف يعرف يعرف tanımak. Hasiba yahsabu ihsab fikr yuritdi, o'yladi, o'ylamoq. Bu yerda 3 ta fe'l keltirilyapti: mozi, muzori, amr fe'llari. Arafa tanidi, ya'rifu taniydi yoki taniyapti, i'rif tanigin. Hasiba ham xuddi shunday. Alima bildi, ya'lamu biladi, i'lam bilgin. Fahima tushundi, angladi, yafhamu tushunadi, anglaydi, ifham tushungin, anglagin. Sami'a eshitdi, yasma'u eshitadi, isma' eshitgin. Shariba ichdi, yashrabu ichadi, ishrob ichgin. Labisa kiydi, yalbasu kiyadi, ilbas kiygin. Hafiza yodladi, saqladi degan ma'noda ham keladi. Yahfazu yodlaydi, ihfaz yodlagin. Fariha xursand bo'ldi, yafrahu xursand bo'ladi, ifroh xursand bo'lgin. Dohika kuldi, yadhaku kuladi, idhak kulgin. Nadima nadomat qildi, yandamu nadomat qiladi yoki nadomat qilyapti, indam nadomat qilgin. La'iba o'ynadi, yal'abu o'ynayapti, il'ab o'ynagin. Ilmun ilm, ulumun ilmlar. Xabarun xabar, akhbarun xabarlar. Qawlun so'z, aqwalun so'zlar. Sawtun ovoz, aswatun ovozlar. Sharabun ichimlik, ashribatun ichimliklar. Libasun libos, albisatun liboslar. Al-jumalul arabiyyatu arabiy gaplar. Huwa arafa hadha ad-dayfa, u bu mehmonni tanidi. Hum arafu haula'i ad-duyufa, ular bu mehmonlarni tanidilar. Anta ma arafta Zaydan, sen Zaydni tanimading. Antum ma araftumuni, sizlar meni tanimadingizlar. Ana araftuka, men seni tanidim. Nahnu arafnakum, biz sizlarni tanidik. Huwa hasiba hadha ar-rajula aliman, u bu kishini olim deb o'yladi. Hum hasibu haula'i ar-rijala ulamaa, ular bu kishilarni olim deb o'yladilar yoki hisobladilar. Ya hasibat hadhihi al-mar'ata alimatan, u bu ayolni olima ayol deb hisobladi. Hunna hasibna haula'i an-nisaa alimatin, ular bu ayollarni olima ayollar deb o'yladilar. Anta hasibtahu aqilan, sen uni aqlli kishi deb o'ylading. Antum hasibtumuhum uqalaa, sizlar ularni aqlli deb o'yladingizlar. Anti hasibtiha aqilatan, sen u ayolni oqila, aqlli ayol deb o'ylading. Antunna hasibtunnahunna aqilatin, sizlar u ayollarni oqila, aqlli ayollar deb o'yladingizlar. Ana hasibtuka zakiyan, men seni zaki deb hisobladim. Nahnu hasibnakum azkiya, bizlar sizlarni zakiylar deb hisobladik. Ana hasibtuki zakiyatan, men sen ayolni zaki ayol deb o'yladim yoki hisobladim. Nahnu hasibnakum zakiyatin, biz sizlarni zaki deb hisobladik. Shunda kummas kunna bo'ladi. Nahnu hasibna kunna zakiyatin, biz siz ayollarni zaki ayollar deb hisobladik. Chunki biz nahnu hasibnakum, biz sizlarni hisobladik deb turib, kum muzakkar zamirni ko'pligi keltirilyapti. Undan keyin bo'lsa zakiyatin deb muannas ko'plik keltirilyapti. O'shaning uchun yo azkiya bo'ladi zakiyatin yoki hasibnakum kumdagi kunna bo'ladi.
Hada rajulu husiba ghaniyan. Bu kishi boy deb o'ylandi. Haula'i rijalu husibu aghniya'a. Bu kishilar boy deb o'ylandilar. Hadhihi al-mar'atu husibat ghaniyatan. Bu ayol boy ayol deb o'ylandi. Haula'i nisa'u husibna ghaniyatin. Bu ayollar boy deb o'ylandilar. Anta husibta safihan. Sen safih, ya'ni telba deb o'ylanding. Antum husibtum sufaha. Sizlar telba deb o'ylandingizlar. Ana husibtu faqiran. Men faqir deb o'ylandim. Nahnu husibna fuqaro'a. Bizlar faqir deb o'ylandik. Alima abi ashya'a kathiratan. Otam ko'p narsalarni bildi. Asatiduna alimu uluman kathiratan. Ustozlarimiz ko'p ilmlarni bildilar. Alimtu Zaydan saxiyan. Zaydni saxiy deb bildim. Alimnakum asxiya'a. Biz sizlarni saxiylar deb bildik. Alimtani al-ana faqat va ma alimtani qablu aslan. Meni faqatgina hozir bilding. Bundan oldin aslo meni bilmaganding. Tanimaganding. Alimtu xabara Bakrin amsi. Kecha Bakrni xabarini o'rgandim, bildim. Alimtu xabaraka min akhika. Sening xabaringni akangdan bildim. Alimna akhbara jiranina min hadha ar-rajuli. Qo'shnimizning xabarlarini bu kishidan bildik. Ma alimtu xabara ahadin min asdiqai ila al-yawmi. Do'stlarimdan birortasini xabarini bugungacha bilmadim. Ibni alima darsahu al-yawma jiddan. O'g'lim bugun darsini juda yaxshi o'rganibdi, bilibdi. Haula'i talamizu kulluhum alimu durusahum. Bu o'quvchilarning barchalari darslarini bildilar. Antum ma alimtumul yawma durusakum. Sizlar bugun darslaringizni bilmadingizlar. Qara'tu darsi kathiran fa alimtuhu jiddan. Darsimni ko'p o'qidim va uni juda yaxshi o'zlashtirib oldim, ya'ni bilib oldim. Fahima hadhal waladu qawli. Bu bola meni so'zimni tushundi, angladi. Aktharun nasi ma fahimu aqwala hadha ar-rajuli al-alimi. Insonlarning ko'pchiligi bu olim kishining so'zlarini tushunmaydilar, anglamaydilar. Sami'tu sawtal muazzini min as-suffati. Azon aytuvchining ovozini, muazzinning ovozini suffadan eshitdim. Nahnu ma sami'na aswatakum fil hadiqati. Biz sizlarni ovozlaringizni bog'da eshitmadik. Sami'na sawta ustazina min makanin ba'idin. Ustozimizning ovozini uzoq joydan eshitdik. Sami'tu fis suqi khabara aliyin. Bozorda Alining xabarini eshitdim. Sami'tu hadha al-khabara al-jadida fis suqi naharan ba'da waqti az-zuhri. Bu yangi xabarni bozorda kunduzi peshin vaqtidan keyin eshitdim. Sumi'a laylan sawtun qawiyyun min wara'il hadiqati. Bog'ning orqasidan tunda kuchli ovoz eshitildi. Ma sumi'a sawtuka al-yawma aslan. Bugun sening ovozing aslo eshitilmadi. Huwa shariba sharaban ladhidan. U shirin ichimlikni ichdi. Hum sharibu ashribatan ladhidatan. Ular shirin ichimlikni ichdilar. Hadhihi al-mar'atu sharibat sharaban ghayra ladhidin. Bu ayol shirin bo'lmagan ichimlikni ichdi. Sharibtu min hadhihi al-ashribati. Bu ichimliklardan ichdim. Ma sharibtu sharoba ahadin minkum. Sizlardan birortangizni ichimligini ichmadim. Ma shuribal yawma min hadha ash-sharob. Bugun bu ichimlikdan ichilmadi. Labisa Zaydun libasahu. Zayd kiyimini, libosini kiydi. Anta labista libasaka. Sen libosingni kiyding. Ana labistu libasi. Men
libosimni kiydim. Labisna albisatan jadidatan, yangi liboslarni kiydik. Haula'il fuqara'u labisu albisatan thaqilatan, bu kambag'allar og'ir liboslarni kiydilar. Hafiza hadhal waladul mujtahidu durusahu masa'an, bu tirishqoq bola darslarini oqshom yodladi. Hadhal waladul kaslanu ma hafiza durusahu aslan, bu dangasa bola darslarini aslo yod olmadi. Sami'tu aqwala ustazi fa hafiztu aktharaha, ustozimning so'zlarini eshitdim, aksarini yodlab oldim. Hadha ar-rajulu hafiza kutubahu fi sunduqin kabirin, bu kishi kitoblarini katta sandiqqa, hafiza bu yerda saqladi degan ma'noda kelyapti. Bu kishi kitoblarini katta sandiq ichiga saqlab qo'ydi. Haula'il aghniya'u hafizu athmanahum fi buyutihim, bu boylar pullarini uylariga saqladilar. Xuddamuna hafizu amwalana fi arsatina, bizning xizmatchilarimiz mollarimizni bizning sahnamizga saqlab qo'ydilar. Furiha Zaydun bihadhal khabari jiddan, Zayd bu xabar bilan juda xursand qilindi. Hadhihi al-muallimatu farihat bihadhal qawli jiddan, bu o'qituvchi muallima ayol bu so'z bilan juda xursand bo'ldi. Sami'tu akhbaran tayyibatan fa farihtu biha, juda go'zal xabarlarni eshitdim va u xabarlar bilan xursand bo'ldim. Ma fariha aduwi biqawli, dushmanim meni so'zim bilan xursand bo'lmadi. Fariha hadhal waladu fadhahika, bu bola xursand bo'ldi va kuldi. Hadha as-safihu dhahika al-yawma kathiran, bu tentak bugun juda ko'p kuldi. Nadima Zaydun ala qawlihi amsi, Zayd so'ziga kecha nadomat qildi. yoki Zayd kechagi so'ziga nadomat qildi. Nadimtu kathiran ala ba'di aqwali, ba'zi so'zlarimga ko'p nadomat qildim, pushaymon bo'ldim. La'iba hadhal waladul la'ubu al-yawma fi zuqaqina, bugun bu o'yinqaroq bola ko'chamizda o'ynadi. Haula'i sibyanu la'ibu amsi fi aziqqatina, bu go'dak bolalar, kichkina bolalar ko'chamizda kecha o'ynadilar. Avladi la'ibu fi hadiqati, bolalarim bog'imda o'ynadilar. Hadhal waladul maridu ma la'iba al-yawma, bu kasal bola bugun o'ynamadi. Hadhal ilmu tayyibun, bu ilm yaxshidir. Kullu ilmin tayyibun, har bir ilm yaxshidir. Hadhal khabaru jadidun, bu xabar yangidir. Al-akhbarul jadidatu kathiratun, yangi xabarlar ko'pdir. Hadhal khabaru mashhurun baynan nas, bu xabar insonlar orasida mashhurdir. Aqwalul uqala'i tayyibatun, aqllilarning so'zlari yaxshidir. Aqwalus sufaha'i khabithatun, telbalarning so'zlari esa yomondir. Sawtu Aliyin qawiyyun jiddan, Alining so'zi juda kuchlidir. Sawtu muazzini mahallatina da'ifun jiddan, mahallamiz muazzinining ovozi juda kuchsizdir. Aswatur rijali qawiyyatun, kishilarning ovozlari kuchlidir. Hadha ash-sharabu lazizun, bu ichimlik shirindir. Ashribatu jarina laysat bilazizatin, qo'shnimizning ichimliklari shirin emas. Libasu hadhal faqiri laysa bijadidin, bu kambag'alning libosi yangi emas. Albisatu aktharil aghniya'i jadidatun, bu boylarning, ya'ni aksar boylarning liboslari yangidir. Hal sami'ata sawti, ovozimni eshitdingmi? Na'am sami'tu, ha eshitdim.
Quyidagi so'zlarni arab tiliga tarjima qiling. Men bu kishini tanidim. Ana araftu hadha ar-rajula. Sen anavi kishini taniding. Anta arafta zaka ar-rajula. Anavi kishi meni tanidi. Arafani zaka ar-rajulu. Sen meni tanidingmi? Anta hal araftani? Hali o'shanda tanidim. Araftuka min qablu. Ya'ni bundan oldin seni tanidim. Bu yerda sizni kim taniydi? Man ya'rifukum huna. Bu yerda sizni kim taniydi? Bu yerda bizni sizning qo'shningiz taniydi. Ya'rifuna huna jarukum. Bu mehmonlardan hech bir kishini tanimadim. Ana ma araftu ahadan min hadhihi ad-duyufi. Bu kishi meni boy deb o'yladi. Hasibani hadha ar-rajulu ghaniyan. Hadha ar-rajulu hasibani ghaniyan desam bo'ladi. Bu kishilar bizni boy deb o'ylashdi. Haula'i ar-rijalu hasibuna aghniyaa. Anavi kishi seni kambag'al deb o'yladi. Hasibaka zaka ar-rajulu faqiran. Zaka ar-rajulu hasibaka faqiran desam bo'ladi. Siz bizni olim deb o'yladingiz. Antum hasibtumuna ulamaa. Men seni nodon deb o'yladim. Ana hasibduka safihan. Biz sizni nodon deb o'yladik. Nahnu hasibnakum sufahaa. Men sening xabaringni Zayddan bildim. Ana alimtu khabaraka min Zaydin. Biz sizning xabarlaringizni Alidan bildik. Nahnu alimna akhbarakum min Aliyin. Men seni hozir bildim. Ana araftuka al-ana. Biz sizni bilmadik. Nahnu ma arafnakum. Sening so'zingdan allaqachon tushundim. Seni so'zingni allaqachon tushundim. Ana fahimtu qawlak munzu zaman. Biz sizning so'zlaringizni tushunmadik. Nahnu ma fahimna aqwalakum. Bu shogird ustozining so'zlarini tushunmadi. Ma fahima hadha at-tilmizu aqwala ustazihi. Sen mening ovozimni eshitdingmi? Hal sami'ta sawti? Men sening ovozingni eshitdim. Ana sami'tu sawtak. Derazadan muazzinning ovozi eshitildi. Sumi'a sawtul muazzini minan nafizati. Madrasaning derazasidan o'quvchilarning ovozlari eshitildi. Sumi'at aswatut talamizi min nafizatil madrasati. Otam bozorda juda ko'p xabarlarni eshitgan. Sami'a abi akhbaron kathiratan fis suqi. Ali sening ichimligingni ichdi. Shariba Aliyun sharabak. Mahmud ichimligini ichdi. Shariba Mahmudun sharabahu. Men bugun hech qanday ichimlik ichmadim. Ana ma sharibtul yawma sharaban aslan. Men kecha ushbu lazzatli ichimlikdan ichdim. Sharibtu amsi min hadha ash-sharabil ladhizi. Men juma kuni yangi kiyim kiydim. Ana labistu libasan jadidan fi yawmil jumu'ati. Sen o'tgan yilgi hayitdagi yangi kiyim kiyding.
Sen o'tgan yilgi hayitda yangi kiyim kiyding. Anta labista libasan jadidan fil idil madi. Fi sanatil madi. Yani o'tgan yilgi hayitda. Bu shogirdlar yangi kiyimlarni kiydilar. Haula'i talamizu labisu albisahumul jadidata. Bugun darslarni yodladim. Hafiztud durusa al-yawma. Al-yawma hafiztud durusa desam bo'ladi. Bu kishining so'zlarini yod oldim. Hafiztu aqwala hadhar rajuli. Hafiztu aqwala hadhar rajuli. Bu kishining so'zlarini yodladim. Men bu kitobni o'tgan yili sandiqda saqladim. Ana hafiztu hadhal kitaba fi sunduq as-sanata al-madiyah. Ana hafiztu hadhal kitaba as-sanata al-madiyata fi sunduqi. Desa ham bo'ladi. Mening pullarim ushbu sandiqda saqlandi. Amwali hufiza fi hadha as-sunduqi. Saqlanadi ekan muzofida. Amwali yuhfazu fi hadha as-sunduqi. Ushbu xush xabar sababli xursand bo'ldim. Farihtu bi hadha al-khabar as-sarri. Sarrun deb xush xabar. Al-khabar as-sarri xush xabar. Sening ushbu xabaringni eshitdim. Sami'tu khabaraka as-sarra. Bas u sababli juda xursand bo'ldim. Fafarihtu bihi farahan jiddan. Bu kishi sening so'zingni eshitib bas juda xursand bo'ldi. Bu kishi sening so'zingni eshitib bas juda xursand bo'ldi. Fariha hadha ar-rajulu jiddan. Bu kishi juda xursand bo'ldi. Indama sami'a qawlak. Sening so'zingni eshitgan paytda. Anavi xotin xursand bo'ldi va kulib yubordi. Farihat tilkal mar'atu va dahikat. U afsuslandi. Huwa nadima. Sen afsuslanding. Va anta nadimta. Va men afsuslandim. Va ana nadimtu. Bu bola bizning bog'imizda o'ynadi. La'iba hadhal waladu fi hadiqatina. Mening kichik bolam bu xonada o'ynadi. La'iba ibni as-saghiru fi hadhihi al-hujrati.